2014 yılda yozilgan va taxminlari to'g'ri chiqqan maqola. Qaytadan diqqat bilan o'qib chiqing va xulosa qiling. Tahlil. Taxmin qilib ko'ringchi, shu yil 1435 hijriy 2014 milodiy yil Ramazondan oldinroq Isroilda kichik bir shaharchaning maketi inshoo etilib, askarlar o'sha joyda harbiy amaliyotlarga tayyorgarlik mashg'ulotlarini qilishdi. Bu joyni suratga tushirish, begonalarning u yerga kirishi u yoqda tursin, unga yaqinlashishning ham mutlaq imkoni yo'q. Bu qaysi shaharning maketi deb o'ylaysiz? Taxmin qilib ko'ringchi. To'g'ri, bu o'sha Ramazon oyida bombalar ostida qolgan G'azo shahrining maketi edi. Endi tushungandek bo'ldingizmi? Taqiqning mantiqiyligini. Axir o'sha maket shaharchadagi harbiy mashg'ulotlar bir necha oydan so'ng haqiqiy maydonda tirik odamlar ustida tinch aholiga qarshi amalga oshirildi. Bunday harbiy amaliyotni albatta maxfiy tutiladi-da. Ammo har qanday taqiqda istisnolar bor deganlaridek, shaharchaga kirish nafaqat kirish, balki undagi askarlar mashg'ulotlarini suratga olish imtiyoziga ega tashkilot bor. U tashkilot Vice News internet saytidir. Bu saytning taqiqlangan hududga kira olishi, harbiy sir bo'lgan amaliyotlarni qayd etishi o'z-o'zidan bo'lmaydi albatta. Ular bu imkoniyatni qanday qilib qo'lga kiritishdi ekan, ha? Taxmin qilib ko'ringchi. Birinchi, bu sayt rahbariyatining Isroil mas'ullari bilan yaqinligi bo'lishi mumkinmi? Mumkin. Ikkinchi, bu sayt rahbariyati Isroil harbiylari bilan yaqin aloqada bo'lishi ham mumkinmi? Mumkin. Uchinchi, balki o'sha harbiylarni moliyalashtirayotgan bu saytni ham moliyalashtirayotgan bo'lishi mumkinmi? Mumkin. To'rtinchi, balki bu sayt to'g'ridan-to'g'ri shu harbiylarning o'ziga tegishli bo'lsa-chi? Bu ham bo'lishi mumkin. Beshinchi, balki oltinchi, balki xullas bu balkilarni yanada ko'paytirsak bo'laveradi. Albatta, taxminlar orasida nima bo'pti? Tanish bo'lgach, yana manfaatlar kesishgach taqiqlar devoridan oshish u qadar qiyin emas degan bir qadar soddaroq versiyalarni ham aytilishi tabiiy. Ammo bugun Iroqda, Suriyada bo'layotgan achinarli vaziyat barcha vijdon sohiblarini o'ylantiradi. Eng achinarlisi, Mavsul shahrining yarmidan ko'prog'ini bosib olgan, o'zlarini islomiy davlatning eng yorqin namunasi sifatida ko'rsatishga urinib, imkonlari qadar xunrezliklarni amalga oshirayotgan IShIDning ko'chalarda kalla olishlari, oilalarini ommatan o'ldirishlari, asirlarni cho'kka tushirib qo'yib, orqa miyalardan otishlari va bu ishlarni barchasini faxr bilan qayd etishlari, ijtimoiy tarmoqlarda yashin tezligida tarqatishlari, bularning barchasini islom davlati shunday bo'ladi deya talqin qilishga urinishlari vijdon sohiblarini chuqur o'yga cho'mdiradi. IShIDyetib borgan joydan dunyo jurnalistlari tum-taraqay qochishmoqda. Qo'lga tushganlar yo boshsiz qolishmoqda, yoki katta miqdordagi pul evaziga sotilishmoqda. Lekin qiziq bir vaziyatga ko'zim tushib qoldi. Bir video rolik. Unda IShIDning askarlari shahar ichida oddiy xalq orasida yurishibdi. Kadrdan qaraganda o'ta odobli, muloyim, xalqparvar IShID askarlari gavdalanib turibdi. Ular xalqning holidan xabar olayotgan, ularga yordam berayotgan, tartibga chaqirayotgan va hokazo. Kadrning yuqori o'ng burchagida esa Vice News logosi turibdi. Xuddi Isroil harbiylarining maxfiy tayyorgarlik mashqlarini tasvirga olgan tashkilotning ayni o'zi. Ayni o'sha saytning logosi bilan tashkilot jurnalisti bu safar IShID ichida. Yana menda savol tug'ildi. Xo'sh, Isroil harbiylarining o'ta maxfiy amaliyotlarini suratga olish imtiyoziga ega bo'lgan bu internet sayti IShIDning yaqinida turib, ularning orasida bemalol yurib, IShID askarlarini qahramonlar sifatida ko'rsatish imtiyozini qanday qilib qo'lga kiritdi ekan, ha? Taxmin qilib ko'ringchi. Birinchi, bu sayt rahbariyatining IShID mas'ullari bilan yaqinligi bo'lishi mumkinmi? Mumkin. Ikkinchi, bu sayt rahbariyati IShID askarlari bilan yaqin aloqada bo'lishi ham mumkinmi? Mumkin. Uchinchi, balki o'sha IShIDni moliyalashtirayotgan bu saytni ham moliyalashtirayotgan bo'lishi mumkinmi? Mumkin. To'rtinchi, balki bu sayt to'g'ridan-to'g'ri shu IShIDning o'ziga tegishli bo'lsa-chi? Endi o'ta g'alati mantiqiy silsila chiqmoqda. Balki IShIDning Isroil harbiylari bilan aloqasi bordir.
IŞİD'nin lideri özünü halife deb elon qilgach u to'g'risida turli gap-so'zlar tarqaldi. Ba'zilar IŞİD'ga xayr-xohlarni qitishga urinishsa, boshqalar Ibrohim Avvotni, Abu Bakr Bag'dodiy, Massad agenti Amerikaning navbatdagi aktyori deyishmoqda. Xayr-xohlarning Ibrohim Avvot o'tmishi borasidagi ma'lumotlari u qadar keng tarqalmagan. Qarshi tarafdan esa birmuncha o'ylantirgulik rasmlar, gap-so'zlar tarqalib yotdi. Amerikaning Iroqdagi Buk nomli qamoqxonasida 4,5 yillik hukm bilan yotganligi va 2,5 yilda chiqqanligi, Massad maxsus lagerlarida 1 yil harbiy tayyorgarlikdan o'tganligi, Abu G'urayibdan 1,5 ming mahbus chiqarilib uning yonida to'plangani va hokazo gap-so'zlar. Xalifa kimningdir agentimi? Albatta, bu borada ham har kimda har turli taxminlar bo'lishi mumkin. Vaziyatni yaxshi o'rganishga imkon bo'lmagach, faqat taxminlar qilishgagina yaraymiz xolos. Biz yana Alloh biladi deya o'zimizni oqlab ham qo'yamiz. Bu taxminlarimizda naqadar haqlimiz, naqadar to'g'ri ma'lumotlarga egamiz. Mabodo bizni taxmindan boshqa narsaga yaramaydigan qilib qo'yish uchun urinishlar bo'layotganmikan? Biz ham o'zimiz bilmagan holda dezinformatsiya qurboni bo'layotgandirmiz balki. Nima deysiz? Jin ursin, axir bu ham taxmin-ku. Taxminlar girdobidan qutulishning yo'li bormi? Nima qilish kerak? Shamol bo'lmasa, daraxt uchi qimirlamaydi deysizmi? Sizga bir sirni ochaymi? Bugun shunday axborot urushi uyushtirilyaptiki, shamol bo'lyapti deb o'ylashimiz uchun daraxtni o'zlari qimirlatishmoqda, silkitishmoqda. Biz esa daraxtning qimirlashiga qarab, shamol bo'lyapti deb o'ylayapmiz. Mayli. Shu o'rinda o'zimning emas, AQSh Markaziy istixborot tashkiloti va AQSh xalqaro xavfsizlik doirasining eski agenti maxfiy ma'lumotlarni tarqatgani uchun AQShning xavfsizlik tashkilotlari tomonidan qidirilayotgan, Rossiyaga qochgan va u yerdan boshpana topgan Edward Snowdenning gaplarini keltiray. IŞİD borasida Snowdenning gaplari bizlar qilgan taxminlarni biroz oqlaydi. Uning aytishicha, Iroqda xaosga sabab bo'layotgan IŞİD'ning orqasida AQShning Serusi, Angliyaning Mi-6 va Isroilning Massad maxfiy tashkilotlari turibdi. IŞİD Iroq va Shom bo'lganlariga dunyodagi barcha radikal guruhlarni to'plab, ular orasida o'zlari urush chiqarish evaziga Isroil xavfsizligini ta'minlashmoqda. Bu maxfiy proyektning nomi Eshak ari uyasidir. Iqtibos tugadi. Bir necha yil muddat orasida IŞİD'ning mushugini AQSh ham, boshqalar ham pisht deyishmadi. Sionistlarning harbiy amaliyotlarida 2000 ga yaqin musulmon vafot topgan bo'lsa, IŞİD 10 mingga yaqin musulmonlarni murtad deya o'ldirdi. Bir kunda 1,5 mingta odamni qatl qilishdi. Jasadlarini suvga otishdi. Odamlarni yo'lda to'xtatib, namoz rakatlarini so'rashdi. Agar biroz adashsa, o'sha zahoti otishadi va buni tasvirlab olib, ijtimoiy tarmoqlarga qo'yishadi. Islom qonunlari shunday deyishadi. Allohu akbar deb hayqirishadi. Bular islomni yomon otliq qilish uchun qo'llaridan kelgan barcha rasvolikni amalga oshirishmoqda. Barcha xunrezliklarni islom nomidan qilishmoqda. Islomni bilganlar esa bu ishlarning islomga uzoqdan ham, yaqindan ham aloqasi yo'qligini yaxshi bilishadi. Bilmaganlarchi? Bilmaganlar bilganlar bilan barobar bo'larmidi? Menimcha IŞİD buyruqni bajarmoqda. Missiyani amalga oshirmoqda. Islomofobiya missiyasining eshak ari uyasi bosqichini o'tab bermoqda. Bugun AQSh harbiylari orasida eng yaxshi tayyorgarlikka ega bo'lgan 100 ta askar Abu Bakr Bag'dodiy, Ibrohim Avvotni o'ldirish uchun ishga kirishdi. Ingliz axboroti bu xabarni sekingina sizdirdi. Gap-so'zlar ko'paygani menimcha ularni ham sergak torttirmoqda. Ko'zlangan maqsad birmuncha amalga oshdi. Endi aktyorlarni almashtirish, yangi obrazlar yaratish lozim. Bu ham taxmin. Daraxtning uchiga qarab shamol bo'lyapti deya o'ylash xolos. Xulosa. Aslida islom dinimiz insoniylik, mehr-oqibat, diyonat, rostgo'ylik, sadoqat, rahim-shafqat dinidir. Bu dinni yaxshi bilgan va tushungan har qanday samimiy inson unga mansub shaxslarning IŞİD kabi g'addor, qotil, ayovsiz, vahshiy bo'la olmasligini yaxshi tushunadi. Tarixga nazar solsak, bunga yorqin misollarning bir qanchasini ko'rishimiz mumkin. Masalan, Misrni olaylik. Aholisining bir qismi islomni qabul qilganiga 1300 yil bo'ldi. Tillari arabcha bo'lib ketdi, lekin hali hanuz Misr aholisidan islomga kirmagan, masihiylik dinida qolgan ming-minglagan aholi mavjud. Ular ham arabcha gaplashadi, lekin o'zlari masihiy.
musulmonlar ular bilan qo'ni-qo'shni bo'lib 1000 yildan ortiq muddat davomida yashab kelishmoqda. Islom ta'limotiga ko'ra ularning e'tiqod erkinliklarini ta'minlashmoqda. Bugun yer yuzida islomga kirayotgan, uni insoniylik dini ekanini e'tirof qilayotgan ming-minglarcha insonlarni ko'rishimiz mumkin. Islomga qarshi qoralov kompaniyalari ham hatto o'zlari bilmagan holda islomni reklama qilib qo'yishmoqda va bu din borasida boshqalarda ham qiziqish uyg'otishmoqda. IŞİD esa qasddan islomni xunuk ko'rsatish uchun jon kuydirmoqda. Yo'q, islom mana shunday qotillar, johillar, vahshiylar dini deyishga urinmoqda. Islomdan bexabarlar uchun esa islom deya bugungi kunda aynan IŞİD ko'rsatilmoqda. Daraxtni silkitib, shamol bo'layapti deya shallaqlik qilayotganlarga ishonib ketavermay, biz o'z dinimizni yaxshi o'rganishimiz kerak emasmi? Johillarning ajrashlariga nima ham derdik? Taxminlar girdobidan qutulishning yagona chorasi bu islomimizni jiddiy suratda va samimiy shaklda sof manbadan, ishonchli ulamolardan o'rganishdir. Agar siz bilan biz islomni o'rganmay, uning olamshumul rahmat dini ekanini bilmay, faqat bizga ko'rsatilgan g'alamiz tushunchalarni islom deya versak, IŞİD kabi johillarni islom deya tushunaversak, qay ahvolda qolib ketamiz? Islomiy ma'rifat kuchaygan davrlarda naqadar axloqiy, madaniy saviyamiz yuqori bo'lgan edi-ya. Jaholat botqog'iga botib, mutashaddilarning tuzog'iga ilinib, nimaga amal qilayotganini ham tushunmay, ko'zini yumib olgan holda jarlikka ketayotgan to'daning ahvoli nima bo'ladi? Taxmin qilib ko'ringchi. Abror Muxtor Ali.